avvalambor assalomu alaykum assalomu alaykum qadrli do'stlar qadrli obunachilar va haqiqiy chorva qo'y qo'zi tojikiston hisori bo'g'oz soliq ishozlari va asilbek uz kanali ashaddiy muxlislari barchangizga kun xayrli bo'lsin deya ko'pchilik bizdan telefon qilib asilbek mana shu qo'ylarni ko'rsatgan ekansiz bu qo'ylarimiz nima bo'ldi sotilib ketdimi biz ham olardik degan akalarimiz uchun murojaatnoma desalaring ham bo'laveradi ya'ni bu qo'ylarimiz mana shu ko'rib turgan qo'ylaring o'tgan hafta videol rolik qilib chiqarganimizda bir kun ikki kunda уже sotilib ketdi hurmatli obunachilar xudo xohlasa biz harakat qilyapmiz mana shu tez kunlarda yaqin kunlarda mana shu shu uch to'rt kun davomida mana shunday zo'r zo'r sifatli gigant bo'g'oz sovlaqlarni olib kelishga harakat qilamiz azizlar albatta sizlar uchun sizlar uchun va sizlar uchun xizmat qilishdan charchamaymiz azizlar faqatgina sizlardan bittagina layk bosib kanalimizni qo'llab quvvatlab agarda siz bizni kanalimizga mehmon bo'lsangiz o'ng tomonda qizil podpisatsiya tugmasi va qo'ng'iroqchani bosib bizga obuna bo'lsangiz biz sizga mana shunday chiroyli chiroyli ma'lumotli videolarni chiqarganimizda birinchilardan bo'lib yetib boradi azizlar bizni kuzatishda davom etinglar va albatta mana shunday qo'ylardan hamma xonadonda eng kamida ellikta yuztadan boqishli nasib qilsin deb qolamiz azizlar sizlar bilan asilbek o'z kanali admini asilbek bo'ldim keyingi videolarda ko'rishguncha omon bo'ling deb qolamiz asosiysi o'zingizni ehtiyot qiling sog' bo'linglar salomat bo'ling azizlar